Ye. Ha, muncha pech gapirasan? Voy, tez gapirib qo'ydimmi? Ha, birodar, sen dona dona sekin sekin gapiravergin. Ha, meni ayol tug'ayotganda tez tug'ib. Ha. Ana shuning uchun tez gapiraman men. Ye, ana uni qaranglar. Ha, keling unda masxaraboz yigit, keling. Ya og'zingizga qarab gapiring. Ye. Kimni kelinchak deyapsiz, kelinchimga haqorat bilan kutib olasiz. Ey, Ey, indamasa indamasa. ye. Endi man do'q qilasan, ye. Voy, men kelinchakka o'xshayapmanmi? Ye, o'rtamiz bos. Hammasini kelinchak deganim yo'q. Keling, davramizga xush kelibsiz, kutib olyapman. Siz meni kutib olyapsiz. Ha, bu yerda nima bo'lyapti, meni kutib olasiz? Ha. Bunisini bu yoqqa, Ha. mana unisini bu yoqqa. Ha. Voy, mana o'rtaga ham tortib qo'yibsiz. Ha. Ha, nima bu? Ih, ana uni qara. Hali ham xabaring yo'q. Ha, yo'q aka. Ye, Go'zal Qurama mahallasi ahli mehnatkashlariga bir guruh madamindorlar xalq jamoasi san'atiy dastroq degan. Ana bobosi. Bu o'zbek milliy baland dor. Mana bunisi kichkina dor. Ha, bular aziz tomoshabinlar. Bunisi katta dor. Ha. Mana unisi kichkina dor. Ha. Aziz tomoshabinlar. Tomoshabinlar Bular kim? qaysilar? O, qorishton ana. Tepasi oq ekan. Ha, bularmi? Ha. Bular dorboz yigitlar. Dorboz. Polvonlar, Dorbozlar. ishtirokchilar, Dorbozlar. qatnashchilar. Polvonlar. Ana. Hammasidan bormi? Ha? Ha, men tushunib qo'ydim unda. Hop. Ha, bu dorbozlaringni bitta bitta. Ha, tomog'idan qilib oladi, bo'lar tomosha qilib o'tirami? Ey, ana uni qarang. Ey, og'zingga qarab gapir. Voy, bunga qarab gapiryapmanmi? Ha, bu odam olsaydigan dorboz. Dorbozlari o'zini nega chiqadigan dor. Voy, nanay. Nanay. Ana. Ha, bozoringda men ham o'ynab beraman aka. Ey, O, ko'chalarni juvoraman. Qovurg'alarini piyanino qilib cholib, chinni uri degan muzikaga o'ynayman. Ey, sen sekinroq gap. Ishami? Ey, birodar. Nimaga deysan? Yoshlar deydimi? Maqtayapsan-ku shuncha odamga. O'ynab olaman-da men. Nimani chiqib olaman-da. Aytaveraymi? Aytaver. Bo'ldi, bo'lmasa o'yinlar navbatda navbatda beramiz. Ha. Sen ham bir yuqoriga chiqib o'ynab berasan. Navbat menga. Ha. Bitta duo qil aka. Ilohomi. O'zimga o'zim. Ha. Mana men qarab turibman, kimda kim qo'lini menga ochmasa, boshiga tutib olsa, kalon bos. Ey. Shunaqa ham duo bo'ladi. Ye. Balodan, batardan, xavfdan, xatardan, o'risdan, tatardan, milisadan, doktordan. Ey, eshakni tishidan, Rossiyani qishidan. Menim ishimni Alloh asrasin. Shuncha balki mana qo'ldagi ikki dona san'at ko'rsatib oldim. Shunday qo'l tomondan aylanib boraman, aylanib borganda ham 5-600 ming so'm bilan yo'qlab qo'yganda, xonadonidagi qora tovuq faqat oq tuxum tushsin. Shunday aylanib borganimda 5-600 ming so'm bermaganda, uydagi qora tovuq qo'shni xo'roz bilan qochib ketsin. Alloh akbar. Ey, bu yoqqa kel. Ha, duoda ham dahshat yo'q, ha? Faqat o'zingizga duo qilasiz ekanda. O'zim boy bo'lsam bo'ldi-da. Ha, bo'lmaydi. Hozir biz o'yinlar navbatida. Hozir dorbozlarimiz serob. Bunaqasiga qator bo'lib turishdi. Bizda 16 yoshligimiz bor. Keyin 12 yoshligi, keyin 7 yoshligi, keyin 5 yoshliklarimiz yuqoriga chiqadi, o'ynaydi. Oxirida senga navbatni bersak bo'ladi. Ustasi oxirida demaysan aka. Ben langarlarimni olib ketyapman dor o'ynagan. Siz hali ustasi ham bo'lasiz. Eng katta so'zim aka. Ustasi bo'ladigan bo'lsangiz, oxirroqda o'ynab beravering. Ha, birodar, hozir pastda o'ynab berib turasan. Yerda Akalar bilan ukalar bilan bir tomosha ko'rsatasan. ko'rsatib o'raman aka. Keyin senga alohida bir navbatni beramiz. Bir o'ynab beraman ha. Bir yuqoriga chiqib o'ynab bersang, ana shuni o'zi yetadi. Sheriklik bo'lmasa. Hazır o'zbegim yosh yigitlari bor. Bir yigitlarimiz sizlar uchun tomosha ko'rsatib berib tursin. Omad hammasi yosh. Sizlarga tomosha ko'rsatamiz deb tayyor. Davraga chiqishni bir shoh muzika bilan kutib olamiz marhamat. Yigitlar davraga. Opa. Arziydi-da bugun yana kunni Voy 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 voy. Ey, sekin sekin sekin. Voh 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 voh. Ana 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 ana. Voy dod. Ay yashasin. Ya barakalla. Voh voh. Kunni qilsak. Kunimiz shodiyona diydorga. Do'mbog'im, do'mbog'im, oppog'im, Tantana. Yashasi. Kanal, YouTube'da kanal var ha. Hali yigiti. Opa. Barakalloh. Ha. Shodlik navolari, yurtda bayram sadolari, dilda shodlik navolari. Ya barakalloh. Quvonch rangi kamalakning kulolari. Arziydi-da bugun yana. Hey, sekin, sekin. Hey. Opa. Kunimiz shodiyona diydorga bayram. Hop, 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 hop. Arziydi qilsak tantana. Yashasın. Merhaba. Hoppa. Hop. Hop, hop. Ko'zlar yonar, tillar yaqin. Hadi, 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 hadi. Yolqin. Barakalloh. Shu bo'lsa. Tillar yaqin. Kundan kunga kunlar yorqin. Ay, yurtimani. Alma hop. Ya bo'shashtirmasdan. Ya shohra o'yna. Barakalloh yigitlar. Hadi. Ha. Ya hayır. Ama salavat bolalar qani. Amir salavat yasigani. Ya bo'shashtirmasdan. Bayram sadolari, dilda shodlik navolari. Jahon. Barakalla dorboz yigitlar. Qarang, dam g'aniyman, diydor g'aniyman.